Hurmatli bizni kuzatuvchilar, mana Azamat akam bilan ko'rishib qoldik. Azamat aka, assalomu alaykum. Qalaysiz? Charchamayapsizlarmi? Zo'r, behisob shukr. Azamat aka, mana hozir quyosh elektr stansiyalarida o'rnatiladigan konstruksiyalaridan tortib o'sha trekker variantlarigacha bor ekan. Mana akamiz bilan qisqacha tushuncha berib o'tib ketadilar. Azamat aka, bu hozir necha xili bor? Hozir uстановка qiladigan. Bizda o'zi aslida o'zimiz ishlab chiqaramiz hammasini. Tomga deysizmi? Tomga har xil variantlar bor. Resli bor, naklonli bor, yerga qo'yadigan, o'rnatiladigan variantlar bor. Tomni o'rniga o'rnatiladigan variantlar bor. O'shanga joyga qarab to'g'ri keladigan mahsulot berishimiz mumkin. U narxlari ham har xil chiqadi. U o'sha qo'yilayotgan joyiga qarab qilinadi. Adashmasam, bu mana hozir faqat tomga qo'yish uchun otsenkovka materialdan qilingan. Shunaqami? Bu yechimimiz yerda qotadigandan bo'lishi varianti bor, bu tom varianti ham bor. Bular qanaqa? Mana bular asosan tomga ishlatiladi, rels qilib. Bunga ulanadi. Panelda mana bunaqa kirpyochlarimiz bor, spesialniy. O'shalar bilan mustahkam joylashtiriladi. Alyuminiy. Aka, eng qiziqarlisi sizda, muxlislarimiz uchun ham qiziqarli bu quyoshga qarab yuradigan trekker varianti bo'lar ekan. Shuni bir marhamat qilsanglar ko'rsatamiz. Bu yerda hozirgi paytda 1P tracking sistemamiz joylashgan. Bu yerda bitta sistemamiz bor. Buni ichida sun'iy intellekt joylashtirilgan. Uni o'zini maxsus antennasi bor. Bu sistemamiz asosan kattaroq proyektlarda ishlatiladi. Chunki quyosh chiqarish generatsiyasini 25-30% gacha oshirib berish mumkin. Shuni hisobga olish kerakki, bu antenna sistema bilan ulangan holda har xil vaziyatlarda o'ziga yarasha защитный himoya reaksiyalari bor. Masalan, shamol urganda qattiq o'sha shamolga qarshi bo'lib qolmasligi uchun, anaqa buzilib ketmasligi uchun tizim bu shamollar anaqasini shikast etish anaqasi darajasini kamaytirib o'zi moslashib oladi. Yana do'l yog'ishi bor. Qattiq do'l yog'sa, o'sha joyda ham o'zini himoya reaksiyasini yoqib tekistirib oladi. Yana bitta narsa aytish kerak. Suv toshishi bo'lishi mumkin. Suv toshganda ham suv kelayotganini hisobga olib, bu o'sha narsa sistemani tekis qilib oladi. Gorizontal holatga kelib oladi. Yana qor yog'gan paytda o'sha sezib hammasini datchiklar orqali qorni tushirib olish uchun ham bitta naklon tushib, qorni tushirib olib, keyin yana o'sha kerakli holatiga turib oladi. Yana bitta narsani hisobga olish kerak. Bu yerda искусственный intellekt deganimda bu algoritmlarni hisoblab panellarni harakatini o'zi regulovka qiladi avtomat tarzda. Aytmoqchi bo'lganim, panel bir-biriga soya berish ehtimoli bor. Masalan, qaylayotgan paytda o'sha bittasi ikkinchisiga soya bersa, ikkinchisi tekislab anaqa soya berayotgan joyini kamaytirib qo'yib, ko'proq generatsiyaga harakat qiladi. Demak, meni tushunishim bo'yicha, muxlislarimiz tushunishi bo'yicha, buni ustiga quyosh deylik tushgan sari quyoshni quvib yurar ekanda bu. Bunga yomg'ir tushib, xavf bo'ladigan bo'lsa, shamol bo'ladigan bo'lsa, o'zini nima himoya qilib, o'zini joyiga tiklanib olar ekan, yana. Shunaqa, soya bersa, soyada ham shunaqa holat bo'ladi. Bir-biriga soyasi tushsa, o'sha joyda ikkinchisi to'g'irlanib oladi. Вообще zo'r. Bu haligi ko'pchilik aytadi-da, pastda menga deydi 10 soat quyosh tushib turish kerak shuni ustiga deydi-da. Xuddi shu tadbirkorlar uchun juda katta yechim bu. Albatta quyoshni qo'yib yuradigan solnechniy panel qo'ymoqchi bo'lsalaringiz, mana Azamat akamga murojaat qilinglar. Xudo xolasa konstruksiyasini chiroyli qilib, mana shunaqangi Yevropa standarti bo'yicha zakaz qilasiz shekilli. Bu Xitoydan, zavoddan bizani hisobga olib qo'yish kerak. Bizani mahsulotimiz Yaponiyada nomer 1 hisoblanadi. O'zingizlar bilasizlar, Yaponiya bozoriga kirish oson emas. Yaponiya texnologiyasi asosidami? Yo'q, Yaponiyani bozorida birinchi o'rinda. Birinchi o'rinda turadi. Yevropada ham. Bu narsani ishlab chiqarish uchun ham alohida injenerlar komandasi kerak.
Ha, ha. O'shaning uchun bizda o'zimizni alohida injener komandalarimiz bor. Bu narsamiz bir joyda qotib qolmaydi. Har yili, har oy o injenerlarimiz yengillik kiritib, buni effektini oshirish anaqasini qo'shib turishadi. Biza har qaysidir vaqt o'zimiz eksperimentni qilib, yana ko'proq generatsiya bo'lishi uchun, yana effektni oshish uchun biz o'zimiz ham eksperimentni qilamiz. Demak, Azamat aka, buni hozir mana tadbirkor 1 megavatga sizga zakaz beradigan bo'lsa, qanchada tayyor qilib bera olasiz bu narsani? O'zi ishlab chiqish vaqti taxminan 10-15 kun oladi. Ya'ni olib kelish Xitoydan 35-40 kungacha oladi. 35 kun. Ungacha biz tadbirkorlardan mana hozirgacha bizda bir nechta tadbirkorlar qiziqdi, o'shalar bilan ishlayapmiz. Va O'zbekistonda уже qilingan proyektlarimiz ham bor. 1 gigavatdan oshiq, 1 gigavatdan oshiq. O'sha tadbirkorlardan bizdan biz talab qiladigan bir nechta ma'lumotlar bor. O'sha qaysi joyda qilinmoqda, reja qilinmoqda, o'sha havo, ob-havo ma'lumotlari, keyin o'sha yer qatlami qanaqa, toshli emas bo'lishi mumkin. O'shanga qarab hamma hisob-kitoblar chiqib keladi. O'rganib chiqqan holatda O'rganib bo'ladi. chiqqan, Endi taxminiy Azamat aka narxi 1 kilovatga qancha bo'ladi yoki 10 kilovatgami, qanchadir bir hisob-kitobingiz bormi? Buni aytish kerakki, bu katta proyektlarga juda mos va Megavatlik. megavatligi mo'ljallangan proyekt. Narxini ayta olmayman, chunki Baribir примерно muxlislarimiz uchun qiziqda bu narsa. Ozgina bo'lsa ham bitta yo'nalish bering narx borasida. Chunki har xil vaziyat bo'lishi mumkin. Yer qatlamida tosh bo'lishi mumkin yoki masalan qing'ir qiyshuv yo'l bo'lishi mumkin. O'sha tepa pastligi, o'sha shamol, o'shanga qarab qalinligi aniq bo'ladi. Aniq bo'ladi. Mana hozir mana monitorda bitta obyektiv, adashmasam bu obyekt shu xuddi shunaqa Bu Namangandagi proyektimiz. Bu narsani bu yerda mana bir pi yechimiz ishlatilgan. Bu degani bitta panelli. Samarqanddagi proyektimiz 2 pili ishlatilgan. Ikkita panel bunda turadi. 2 qator. 2 qator turadi. Shu proyektimiz mana hozir xudo xolasa mana shu yili o'sha generatsiyaga chiqish kerak. Xudo xolasa. Bu ham xuddi shu stilda qilingan. To'g'ri. Taxminiy narx bormi qandaydirki mana sizda? Bu juda katta proyekt. Buni aytolmayman chunki hozir jarayon ketyapti. Demak, qiziqqanlar bo'lsa, narx borasida hozir to'liq ochiq narx aytishmayapti. Pastda raqam qoldiramiz. Bemalol savollar bo'lsa, Azamat akaga qo'shishingiz mumkin. Azamat aka, ko'rib xursand bo'ldik. Rahmat. Rahmat sizlarga, ishinglarga rivoj. Sog' bo'ling. Xudo xolasa ko'rishamiz. Bizni kuzatishda davom eting.